Assalomu alaykum, Mahmudjon Ro'zijonov kanali obunachilari. Arzon chegirmali narxlarni ko'rmaganimizga ancha bo'ldi, Mahmudjon. Chegirmali reyslarimiz bormi deganlar, mana bugun sizlarga chegirmali reysimiz. Ertangi 22 iyul Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimizni sizlarga bir juma Madina Munavvara, bir juma Makka Mukarramada bo'lasizlar. Narxi 850 dollar vizalaring bo'lsa, vizalaring yo'q bo'lsa 950 dollardan. Va bizda juda ham katta yangiliklar. 14 kunlik 40 farz 8 kun Madinadagi paketimiz hamda 7 kunlik paketlarimiz tashkillashtirilgan. Xudo xohlasa, rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasi orqali xavfsiz va mukammal umra qilishni tavsiya qilamiz. O'zbekistonni 12 ta viloyatidan ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqib, Telegram orqali pasportlaringni tashlab, o'zlaring joylaringni bron qilsalaring bo'ladi. Yokida Farg'ona, Marg'ilon, Mustaqillik ko'chasidagi ofisimizga tashrif buyursalaring bo'ladi, yokida, aziz yurtdoshlar, Toshkentdagi ofisimizga tashrif buyursalaring ham bo'ladi. Xudo xohlasa, inshaalloh, bizda, aziz yurtdoshlar, reyslarimiz 22 iyul Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimiz 950 dollardan, 29 iyul Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimizni narxini 995 dollardan qilib beramiz. Xudo xohlasa, aytib o'taman, eng arzon narxlar. Toshkentdan umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga bugun bitta reysimiz uchadi. Bundan tashqari 28 iyul Toshkent Jidda yo'nalishidagi reysimiz amalga oshiriladi. Xudo xohlasa, aynan ushbu reysimizning narxiga keladigan bo'lsak, 975 dollardan chegirma e'lon qilamiz. Xudo xohlasa, vizalaring bo'lsa 100 dollardan ayriladi. Va bizda 7 kunlik umra safarini tashkillashtirganmiz. Inshaalloh, 7 kunlik umra safarimizni narxlariga keladigan bo'lsak, aziz yurtdoshlar, Farg'onadan uchadigan bo'lsalaring 7 kunlik 925 dollardan, Toshkentdan uchadigan bo'lsalaring 900 dollardan. Bu aytib o'tgan sanalarim barchasiga 7 kunlik bor, 14 kunlik ham bor. Va yana yangilik: 8 kun Madina Munavvarada, 6 kun Makka Mukarramada, aziz yurtdoshlar, shafoat paketi 40 farzni amalga oshirasizlar. Xudo xohlasa, aynan ushbu paketimizni narxini 1300 dollar, 1350 dollardan sotishyapti. Biz sizlarga 1150 dollardan qilib beramiz. Xudo xohlasa, Farg'onadagi reysimizga ham, Toshkentdagi reysimizga ham, misol, mana 28 Toshkentdagi reysimizga ham, 22 Farg'ona Jidda, 29 Farg'ona Jidda reysimizga ham bemalol xohlasalaring 7 kunlik, xohlasalaring standart 14 kunlik, xohlasalaring shafoat paket 40 farz paketimizga joylaring bron qilsalaring bo'ladi. Xudo xohlasa, narxda eng arzoni o'zimizda, bemalol ayta olamiz. Xudo xohlasa, hamma yo'g'imiz behijolat, narxlarimiz ham go'zal. Mana shunaqangi arzon narxlarda o'tkazib yubormaslik uchun bitta layk bosib qo'yinglar, kommentariyaga yaxshiliklar yozib qoldiringlar. Umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga mana shu videoni yuborib qo'yinglar. Zero eng arzon narxlar albatta bizda bo'ladi. Sharoitimiz: Madina Munavvarada 100-200 metr masofadagi гостиница, Makka Mukarramada esa 800-900 metr masofadagi 10-12 daqiqalik piyoda haramga kirib chiqsa bo'ladigan гостиница. Avtobus xizmati ham bor. Madina Munavvarada ikki mahal, Makka Mukarramada uch mahal o'zbek milliy taomlari. Madina Munavvarada Qubo masjidi, Uhud tog'i, Ravzai Sharif, Qur'on bosmaxonasi, xurmo bog'i, Makka Mukarramada Mino, Muzdalifa, Jamorot, Arofat, Hiro g'ori, Savr g'ori, shu qatori ziyoratlar hamda Qizil dengiz sayohati. Va Xudo xohlasa, yuqori yillik tajribali, malakali ellikboshlarimiz 14 kun birga bo'lishadi. Xudo xohlasa, o'zlarining yelkalaridagi vazifalari ado bo'lguncha sizlar bilan birga bo'lishadi. Har bir reysda birga borib, birga kelishadi. Aeroportda sumka, kamzil hamda bejiklarimiz beriladi. Xudo xohlasa, vizalarini ham beramiz. Qaytishayotganda 5 litrli Zamzam suvlarini hadya sifatida taqdim etamiz. Aytib o'tganimizdek, O'zbekistonni 12 ta viloyatidan bemalol bizga aloqaga chiqib, bitta pasportlaringni tashlab, o'zlaring joylaringni bron qilinglar yokida Farg'ona yokida Toshkentdagi ofisimizga tashrif buyursalaring ham bo'ladi. Va Tojikistondan umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga, Xudo xohlasa, aziz yurtdoshlar, bir kun oldin kelishadi, гостиница ga joylanishadi, гостиница larini o'zimiz to'lab beramiz. Chiroyli sharoitda dam olib, ertasi uchib ketishadi. Bizga obuna bo'linglar, bizga layk bosib, mana shunaqangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda diydor ko'rishguncha omon bo'linglar.